Dasturimizdagi ilk xabar mamlakatimizda koronavirus bilan bog'liq vaziyat haqida. 24-mart kuni O'zbekistonda yana 138 kishida COVID-19 aniqlandi va koronavirus bilan kasallanish bo'yicha kunlik ko'rsatkich oshib boryapti. Joriy yilning 24-mart holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 81816 nafarni tashkil etmoqda. Eng ko'p kasallikka chalinish Toshkent shahrida kuzatilgan, ya'ni 111 nafar shaxs. Toshkent viloyatida esa 20 nafar kishida virus qayd etilgan. COVID-ni yuqtirib olish bo'yicha Jizzax, Namangan va Samarqand viloyatlarida o'sish kuzatilmoqda. Ayni paytda tibbiyot muassasalarida davolanayotgan 1049 nafar bemordan 191 nafari og'ir, 85 nafari o'ta og'ir ahvolda. Shuningdek, kecha koronavirusga chalingan 1 nafar bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 624 nafarga yetdi. Dasturimiz davom etadi. Navbatdagi xabar qo'shni davlat Tojikiston bilan bog'liq. Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti Tojikistonda poliomielit epidemiyasi tarqalganini e'lon qildi va vaziyat favqulodda holat deb tasniflanadi. Holat xavflilikning 2-chi darajasi deyiladi Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rasmiy bayonotida. 18-mart holatiga ko'ra Tojikistonda aylanma vaksinadan kelib chiqqan 2 turdagi poliovirus bilan kasallangan bolalarda falaj kasalligining 4 holati qayd etilgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bayonotida aytilishicha epidemiyani puxta tekshirish ishlari olib borilmoqda. Tojikistonda poliomielit epidemiyasi tarqalgani bizni ham hushyor tortishga undaydi va hozirgi lavhamizda mutaxassis poliomielit kasalligining asoratlari, undan himoyalanish choralari hamda O'zbekistonda ushbu xastalik bilan bog'liq vaksinatsiya jarayonlari haqida ma'lumot beradi. Bu kasallikning qo'zg'atuvchisi virus, poliovirus infeksiyasi. Tez ko'payish, tarqalish xususiyatiga ega va tashqi muhitda uzoq vaqt saqlanib qola oladi. Organizmga tushgandan keyin asta-sekin qon tomirlarga o'tib, organizm butun organ organizmga tarqalib turib, falajlikka, spinal falajlikka sabab bo'lishi mumkin. O'zbekistonda vaksinatsiya jarayonlari qanaqa poliomielit bilan bog'liq? Oqibati falajlik, nogironlik bo'lgani uchun O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi milliy emlov jadvaliga OPV nomi bilan oral poliomielit vaksin nomi bilan shu emlov kiritilgan. Emlov jadvaliga asosan bola hayotining 2-3-4 oyligida emlovlarni oladi. Bu kasallikni oldini olishda hozirda yer yuzidagi Jahon sog'liqni saqlash organizatsiyasi tomonidan e'tirof etilgan tan olingan yagona usul. Agar shaxs O'zbekiston fuqarosi poliomielit vaksinasidan emlov qabul qilgan bo'lsa, bu insonda shu virusga qarshi immuniteti bor, kuchi bor. Agar bu virus yuqqan taqdirda ham organizm o'zi bemalol bu virus bilan kurashib, uni yengib o'tishi mumkin. Poliomielit kasalligi bolalar uchun xavfli, shu ma'noda mazkur kasallikdan ularni ehtiyot qilishimiz zarur. Bu borada ota-onalarga qanday tavsiyalar bera olasiz? Demak, ota-onalarimizdan biz so'raydigan narsamiz, iltimos qiladigan narsamiz, bolalarni qo'lini tez-tez yuvib turish, ifloslanmagan, qaynatilgan yoki bo'lmasa qayta ishlovdan o'tgan ichimlik suvlarini iste'mol qildirish, bolalarga yuvilgan, toza meva yoki boshqa iste'mol mahsulotlarini berish bu kasallikning yuqmasligini asosiy yo'li hisoblanadi. Bu kasallikning oldini olish asosiy yo'li esa o'sha ta'kidlaganimizdek emlov chora-tadbirlari.